Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan karom dolma pishiramiz. Magazindan karom olib kirgandik. Yarim soat qaynatsam ham karomlari ezilmadi. Ko'rib turganingizdek qattiq karom olibmiz. Endi naylot pishiramiz. Ovqatimizni boshlab qo'ydik. Guruch, go'sht, piyozni to'g'rab idishga solamiz. Direkt murch tuzini solib, ozgina yog' solib, ukrop solamiz ozgina. Qo'limizda yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Yaxshilab piyozlari ezilib ketishi kerak. Tuyishni boshlaymiz. Men sabrim mayda qilmoqchi edim. Mayda qilib chiroyli qilmoqchi edim dolmani. 4 dona dolmaga yetdi sabrim. Qolganini o'zimizga-yu deb katta-katta qilib qo'ya qoldim. Anjonchasiga qilib. Ko'rib turganingizdek tayyor bo'ldi. Endi qozonimizni qizdirib yog' qo'yamiz. O'rtacha qo'yasizlar, ko'p qo'ymanglar. Hamma masalani tayyorlab oldik. Faqat qovurish uchun tayyorlab oldik. Faqat sholg'omni qovurmaymiz, chunki taomda taxir maza berib qo'yadi qovurilganda. Piyozni soldik, bir qoshiq tomat soldik. Piyozimiz ezilguncha yaxshilab qovurib olamiz. Tayyor bo'ldi. Endi kartoshka, sabzi, chesnokni solib qovurib olamiz. Bu juda ham oson taom. Yosh qizlaringizga ko'rsatsanglar ham o'rganib olib sizlarga dolmalar pishirib beradi. Maza qilib yeb olasizlar. Dolmalarimizni terib chiqamiz. Hammasini bir chekkadan mana sholg'omni o'rtada qo'yib ketdim. Dolmalarni ko'mar-ko'mmas suv quyamiz. Ustini tovoqcha bilan yopamiz. Bostirib qo'ymasanglar dolmalaringlar ochilib ketadi qaynaganda. Bizda tovoq deyiladi. Sizlarda nima deyiladi? Bizda Andijonda, vodiyda tovoq deyiladi. Ustini yopib 40-50 minutga pishiramiz o'rtadan pasolovda. Mana dolmalarimiz pishdi. Yoqgan bo'lsa, like bosib, menga obuna bo'ling. Kommentariyada foydali so'zini yozib keting.